Ko'p yesam-da doimiy ochlik hissi bilan yuraman deydigan ayollar, bugun aynan sizni holatingizga yechim beramiz. Assalomu alaykum, siz bilan Sitora Qaybullayevna. 2000 dan ortiq ayollarni hech qanday dorilarsiz, dietalarsiz, hamma narsani yeb turgan holatda ozishiga yordam bo'la olgan, sabab bo'la olgan psixolog sifatida bugun sizga qisqacha tavsiyalarimni berib o'taman. Doimiy ochlik hissida yuradigan, ko'p ovqatlansa ham to'yganlik hissini his qilmaydigan ayollar qanday jarayon sodir bo'layotgan bo'ladi? Birinchidan, siz bir paytni o'zida bir nechta narsalarni o'ylaysiz. Xuddiki bu kompyuterning ekraniga o'xshaydi. Bir paytni o'zida ochilgan barcha papkalar sizdan energiya talab qilish hisobiga, siz ko'proq energiyani tanaga yetkazib berish uchun ko'proq ovqat bilan quvvatni to'yintirishga harakat qilasiz. Ikkinchi sabab, juda ko'p narsani o'ylaysiz. Har bitta fikr bizdan energiya hisobiga tug'iladi. Uchinchisi, asosiysi desa ham bo'ladi. Ko'p savollarni o'ylaysiz, javobni bermaysiz. Ongimizda ochiq qolgan har bitta savollar bizda energiyani o'g'irlab turadi. 7 apreldan start oladigan kursimda, dietasiz ozamiz deb nomlangan kursimda sizni semirish qop keladigan 21-dan 25-tagacha mavzuni o'tib beraman. Shu bilan birgalikda yo'qotilgan vazningizni qayta yig'maslikka, sog'lom vazn yo'qotishga va sizni hayotingiz isloq qilishga yordam beradigan kursimni taqdim qilaman. Kursga hoziroq qo'shilib oling, postda ma'lumotlar bilan tanishib chiqing.